Birinchi shartimizda ishtirokchilardan turizm ziyod tangalanchida faqat bittaliklarni ajratib chiqish kerak bo'ladi. Bir, iki, üç. What is it? Garam? Birinchi ishtirokchimiz 112 tadangacha yuribdi. İkinci iştirakçımız 125 tane yuribdi. G'irrom. G'irrom ya. Yayilib turib, tushunasizmi? Meniki hammasi bitta to'planib turibdi. Shunga ko'ziz ekan. Buniki yayilib turibdi, bu muzaqasiga qildi. Men qo'limga 10 ta olib, ustiga tashladim. Kamerani tagiga olma. O'yinimizni mutlaq g'olibi. Ayting. Qanaqa his-tuyg'ular o'tdi o'yindan? Xudo xolasa bu his-tuyg'ulardan nimalar o'tdi? Ta'riflashga buni ojiz. Atak bu 5 tilab, bu asli misol gap pulda emas. Bundan yaxshiroq yutuqlarga erishamiz hali. Do'stimiz uchun.